Assalomu alaykum, Zo'r TV telekanali muxlislari va haftaning hit qo'shig'ini aniqlab beruvchi do'stlar. Bugun mana biz Real Hit ko'rsatuvini boshladik va qayerga yo'l olishni esa selfie video orqali hozir bilib olaman. Bizning bosh hamkorlarimiz Turon va Hayat savdo belgisi. Demak, selfie videoga hozir murojaat qilaman. Assalomu alaykum, Real Hit ijodkorlari. Biz sizlarni har birta ko'rsatuvlar ko'rib boramiz. Bizning Qo'rg'onishdagi 1-4-dagi zalimizga kelib ketishingizni so'raymiz. Sizlarni kutamiz. Mana ko'zlangan manzilga yetib keldik. Hozir ular orqali reyting natijamizni aniqlab olamiz. Ketdik. Assalomu alaykum, Zo'r TV kanalidan bezovta qildik. Hozir Real Hit ko'rsatuvidan bugun sportchilardan reyting natijalarini aniqlab olmoqchimiz. Ismingiz nima? Bekzod. Mani Jahongir, tanishganimdan xursandman. Bu qanaqa sport turi? Ozgina bizga teletomoshabinlarimizga ham eslatsangiz. O'zbek jang san'ati sport turi bo'lib, aynan ushbu sport turiga 2009-yildan asos solingan. Boshqa sport turlari bilan farqi, har bir mashqimiz o'zbekcha nomlanadi. Masalan, karate, taekwondolarni oladigan bo'lsak, ularda til deb ataladi. Atamalari bizda kompleks mashqlar. Masalan, birinchi kompleks mashqimiz vatan, qalqon, al-xorazmiy kabi ulug'ulug' simolarimizdan nomiga berilgan mashqlar. Televizor tomosha qilasizmi? Albatta. Mana uydan kelib, mana mashg'ulotlardan keyin charchab kelgandan keyin televizor yoqib, kimni qo'shig'ini tinglayapsiz? Jasur Umirov bor, Guliya Asalxo'jayeva bor. Faqat bittasiga ovoz beraman. Guliya Asalxo'jayevaga ovoz beramiz. Sen uchun bar bir yomon manay, seni kuldirar olov manay, eli yomonmas gulixon manay. Hozir maylimi bolalaringizdan reyting natijani aniqlab olasiz? Albatta, bemalol. Bo'ldi, ketdik. Qalaysizlar bolalar? Ismingiz nima? Kamron. Yo'q, urishaveringlar bemalol. Yo, rostakasini urishmanglar endi. Hazil qildi. Kamron? Alisher. Alisher sarri bo'yingiz olibsizlar. Qani, kim kuchi ko'p? Bu bitta sizga, bittada yetadi. Sizga ikkita. Yaxshi. Kimning qo'shig'ini tinglayapsiz? Alisher Fayz. Qo'shiqlarini bilasizmi? Qaysi qo'shiqlari? Toshkentdan Xorazmgacha 1100 km. Toshkentdan Xorazmgacha 1100 km. 1100 km. Maktubimni olgan bo'lsang, rahming kelsin, uyda o'tir. Aha, aha. Qaysi xonanda bilan jang qilgan bo'lardingiz? Kuchli kishi bilan. Ha? Kuchli kishi bilan. Kim? Kuchli. Eng kuchli xonandamiz bilan jang qilasiz. Axir, xo'p, qaysi xonandamiz bilan hozir jangga chaqirasiz? O'zbek jang san'atiga. Kamron. Ha? Kamron. Yo, Kamron nima? San'atkorlarimizdan. Ashula ichidan. Alisher Fayz. Alisher Fayz hozir jangga chaqirmoqchisiz? Ayting, Alisher Fayz sizni jangga chaqiraman deng. Alisher Fayz jangga. Necha yildan beri shug'ullanasizlar? 3 yildan beri. 3 yildan beri qizil poyezni oldinglar. Demak, qizil poyezni olish uchun nimalar qilish kerak? Qizil poyezni olish uchun 8-9 kompleks mashqlarni to'liq o'rganib, to'fon qani ko'ringlar 8-9 mashq ketdi. Yo, men azgina qisqa qani ketdi. Qiluring, qiluring. Kimning qo'shig'ini tinglayapsiz? Shohruxxon. Qaysi qo'shig'i? Yoningdami? Qanaqa edi u? Yor, yor, yoningdami? Hey, yor, jon, yondasan. Yor, yor, yoningdami? Jasur Umirov. Qaysi qo'shiqlariga? Avaz. Yaxshi. Yaxshi. Keling, men bularga yordamlashib turaman. Yaxshi. Men sizga yordamlashib turaman. Siz tepurasiz, men sizga savol beraman. Tayyormisiz? Xo'p, ismingiz nima? Zainiddin. Ketdi, teping. Ismingiz nima? Zainiddin. Ha, tichigi. Yaxshi. Zainiddin kimning qo'shig'ini tinglayapsiz? Yulduz Usmonovani. Qanaqa edi? Men yorim Moskvalarga ketdi, ketdi. Yorim Xurametni yo'lim etdi, etdi. Mening yorim Moskvalarga ketdi, ketdi. Yorim ko'rmaydi deb xurometdi, etdi. Qulog'imga g'iybatlari
Nima mashq bajaryapsizlar? Hozir 4-chiga qo'lda kirish. Qo'lda kirish. U nimaga yordam beradi? Shu sparringlarda ochko ishlash. Ochko ish necha marta? O'q qolib qo'ysiz ekansiz. Necha marta yutgansiz? Ko'p marotaba. Kimni qo'shig'ini tinglayapsiz mana shu kunlarda? Mana shu kunlarda Shohrixon Parizot qo'shig'i. Qanaqa edi Parizot? Go'zal mallagim, oppoq tillagim, o'zing keragim, Parizot, Parizot. Rahmat siz. Assalomu alaykum. Men hozir kunda Ozodbek Nazarbekovni qo'shmayman. Kim yurtidan yovlik qursa, mendir man osha. Kim yurtiga sodiq bo'lsa, mendir man osha. Minsir Zayvana alamim bor. Bergan vatan nahot vada bo'lib qolmadimi? Yoki ko'nglim bitta yorga nahot qolmadimi? Sara vijdon deganlari to'siq bo'lmadimi? Alamim bor, alamim bor. Ey rahmat. Bergan vatan nahot vada bo'lib qolmadimi? Yoki ko'nglim bitta yorga nahot qolmadimi? Sara vijdon deganlari to'siq bo'lmadimi? Alamim bor, alamim bor. Diamarakan. Ismingiz nima? Barno? Shug'ullanaveringlar, shug'ullanaveringlar. Yaxshi, Dilnoza tanishganimdan xursandman. Kim televizorda real hit ko'rsatuvini ko'ryapti? Men. Nima savol beramiz biz? Qaysi qo'shiqchini qo'shiqlarini tinglaysiz? Xo'p, kimni? Rayhon. Rayhon? Umon. Ko'zlari xumorim, kel yonimga kelib qol. Yuzlari oppog'im, kelib bir umrga qol. Qanaqa qo'shiqni tinglaysizlar? Jiddiy qo'shiqni tinglaysizlarmi o'shanda? Yo'q, men sho'x tinglayman. Faqat sho'x tinglaysizmi? Kim qo'shiqlar? Aytsam bo'ladi. Charchagan paytda Munisir Zayva yaxshi, chunki unaqa sho'x emasda, u alamim bor degan shular. Qanaqa edi? Ozgina aytib beringchi. Birga aytamizmiki? Ha, ha, bering. Bergan vatan nahot vada bo'lib qolmadimi? Yoki ko'ngling. Ha, bilargansiz. Yorga, yaxshi. Sizchi? Rayhon. Hozir battle qilamiz. Real hit ko'rsatuvda battle bo'ladi va sizlar tez-tez san'atkorni qo'shig'ini aytib ketishingiz kerak. Boshladingmi? Ketdi. Bergan, voy, to'xtang. Voy, bo'ling. Nima edi, Rayhon, ashulasi? Bo'l, bo'ling, bo'ling. Ko'nikmadim. Siz ham boshlaysiz, ketdi. Qop-qora, qop-qora, qop-qora qo'shimga, qo'shimga. Mani qarashingga bo'lmagin. Nado. Aha. Bugun hamma jam, bo'linglar xotirjam. Tark etmasin hech ham. Asanda manda pozitiv. 1 2 3 jonimda qolmadi kuch. 4 5 6 7 kunga ketdi. Voy, o'rtog'ingizdan so'ramgan. Yo, so'ramadim, men chaqirdim-da. 3 ketsaningman. Bo'pti, mayli, 5 kecha. 2 10 qiling. Bo'pti, so'rab oling. 3 4 5. Demak, g'olib Munisa Rizayeva. Yaxshi. Bosh hamkorimiz tarafidan hayat. Tarafidan sizga mana ajoyib shampunlar ishlatib yurasiz. Bittasimi dedi? Bittasi emas, hammasi. Munisa Rizayevaga omad tilayman. Har doim yangi qo'shiqlarni kutib qolaman. Har bitta aytgan qo'shiqlari menga juda ham yoqyapti. Keyingi ijodlarida ham omad tilab qolaman. Yaxshi, bularga bitta donasini berib qo'ying bo'lmasa. Voy, ko'rishib olamiz. Bo'lla, yaxshimisizlar? Siz hozir vaqtingiz qachon keladi tushish? Bilmadim, bormi? Bulardan keyin kelsa kerak. Bulardan keyin. Yaxshi, mana shunaqa paytda o'zingizga dalda berish uchun qo'shiqlar bormi? Mana o'sha orqali tinglab, hozir sparringdan chiqishdan oldin kim qo'shiqni tinglaysiz? Bo'ladi, yo'qmi? Shohrux rey. Madorim yo'q, shu bugunda bor yo'q, mana shu yuragimda absolyutni bardak, vot tak. Kechigina berilgan bu va'dalaring gapirildi prosta tak, unutildi darov. Kim qo'shiq sizga dalda beradi? Men yo'q. Shohruxxon. Miyagi. Qaysi qo'shiq? Половина моя, я дарю тебе всего себя. И этой ночью мы с тобой сгорали дотла. Обжигала любовь. Да дура, дури, мара, она была. Думал, улетала в теплые края. Лето, море, песок, но мне тебя мало. Танцую в пол руки, потолок взяла. Сыз кем голос берез? Джихангир Оттеджан. Кайс кушек лариге? Соғандым. А на кайде соғандым? Елкемге юк ташлады осмон. Bu azoblar qo'yurmon. Etching siz ham. Sog'indim yomon, sog'indim yomon. Tushim seni sog'indim yomon. Sog'indim yomon, sog'indim yomon. Tushim seni sog'indim yomon. Sog'indim yomon, sog'indim yomon. Bu azoblar qo'yurmon. Shohruxxon. Shohruxxon? Jasurbek. Shahzoda. Muhiti bor,
Jasur Mirov qog'oz beraman. Sardor Rahimxon. Sheral Jo'rayev. Ulug'bek Rahmatullayev. Ulug'bek Rahmatullayev. Bemar ekan. Menga bitta mashina kerak. Qo'shnilarga maqtanishim kerak. Hammasida Captiva, Captiva, Captiva mashina bor. Yaxshi bo'ldi. O, ketdi. Ehtiyot, ehtiyot bo'linglar, bir-biringlar mayib qo'ymanglar. Mashaq paytda qo'shningizlar yaxshimi, nima deb o'ylaysiz? Albatta. Kim qo'shig'ini? Shohruxxon. Shohruxxon? Zayam Shohruxxon. O, yaxshi. Qaysi qo'shig'i? Parizodim. Qani, turg'oni beringchi. Parizodim go'zal anagim. Orzindek oppoq tilagim. O, foydalanib oling. Siz qaysi qo'shig'i? Sizga qaysi qo'shig'i? Darak yo'q. Darak yo'q qani? Sizlar ham o'tdi sendan esa darak yo'q. Oxirgi oy qilib urisha olmaysiz a? Yaxshi. Real Team. Navbatdagi manzilga yetib keldik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Zo'r TV telekanalidan tashrif buyurdik. Aytishlaricha buyurdi boks bilan shug'ullanishargan. Boks, kickboks. Ha, boks, kickboks. Endi boksyorlarimizni ko'rdik Olimpiadada, yomon qilishlar. Lekin qo'shiq ham eshitishadi ular. Eshitishadi. Aytishlaricha boksyorlar ham jahldor bo'ladi, ular qo'shiqqa qiziqmaydi deyapti. Sizlar rostmi yolg'onmi? Hamma ham. Qo'shiq eshitasizmi? Eshitdim qo'shig'ini. Jahongir Otajonov, Tohir Sodiqov. Bittasi. Jahongir Otajonov. Qaysi qo'shiqlarini bilasiz? Aslida hammasini bilaman. Oq bulut, oq kunlar, oq kabutarlar, sevgi og'ushida birga edilar. Oq bulut, oq kunlar, oq kabutarlar, sevgi og'ushida birga edilar. Alaysiz, ismingiz nima? Salom, Imroh. Charchamayapsizmi? Kelajakda boksyor bo'lmoqchi. Ko'raman. Yaxshi. Sizga qo'shiq tinglash yoqadimi? Kimning qo'shig'ini tinglayapsiz? Mana shu qatga. Shohruh. Ne? Shohruh. Qaysi qo'shig'i? Yoroni. Yoroni, yoroni, sabrimni sinama. Jononim, jononim, duyg'ularimni so'ndirma. Kimning qo'shig'ini eshitgan ma'qul shunaqa payt? Atlas Tori. Qaysi qo'shig'i? Ajana. Qanaqa edi? Oy, mamona, uzisana, ajana. Yoparin o'zi sana ajana. Oy mamoning o'zi sana ajana. Yoparining qizi sana ajana. Ajana jana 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 jana. Sen qalbimning guli sana ajana. Qaysi qo'shiqlari? Oqgulim. 4 yildan beri shug'ullanib kelyapsiz. Albatta. Necha marta chempion bo'ldingiz? 4 marta. 4 marta chempion bo'ldingiz. Yaxshi, chempion bo'lganingizdan keyin do'stlaringiz bilan endi o'tirasiz, to'g'rimi? O'tirishga berasiz. Shunaqa paytda qaysi xonada kelishni xohlardingiz? Shohruxxon. Shohruxxona qaysi qo'shiqlari? Darak yo'q. Qanaqa edi? Qizlar ham o'tdi sendan esa darak yo'q. Bahor yozlar o'tdi sendan darak yo'q. Xazonlar. Qiz ham aytdi darak yo'q. Yana bilmadim. Sirolik. Jasur Umirov. Rojon. Mana mashg'ulotlardan chiqqaningizdan so'ng kimni qo'shig'ini tinglaysiz? Shohruxxon. Umma. Sardor Rahimxon. Qizimsiz, yaxshimisiz? Futbolistmisiz? Ha. Futbolmi, boksmi? Boks. Futbolga ham qiziqasiz. Qo'shiq eshitishga ham qiziqasiz. Kimni qo'shig'ini? Sardor Rahimxon. Muxlislar, Sardor, Sardor! Bam bam bey, bam bey, bam bam bey, bam bam bey, bam bey, bam bam bey. Kimga ovoz berasiz? Yo'm. Yo'mar ekan. Shohruf rapper. Qo'shig'ini bilasizmi? Yo'q. Biladigan edingiz, qo'shig'ini aytib bering endi. Otam ko'lmayna va ko'plakdagi havo, otam onam. Hozir kim yutsa, hamkorlarimiz tarafidan oldin ularga sovg'a beramiz. Bo'ladimi? Bo'ladi. Ketdi bolalar. 3, 2, 1 yetadi. Kim yutdi endi? Qizil burchilik sportchi. Sportchi. Marhamat. Mana hamkorlarimiz tarafidan Turon savdo belgisidan oliy sifatli uni. Onajoningizga bersangiz, chiroyli somsalarga beradilar. Rahmat. Mayli, biz davom etamiz. Bu hammadan mikrofon narsani so'rab yurasiz-ku, o'zingizdan bu narsa qo'lingizdan keladimi? Nima qilib beryapsiz? Sportdan xabaringiz bormi?
اون از خبیزیم که ریم؟ اون از کورسات بریم خبرم بو مثل که میمان آن بگیم بودو اون از کورسات بیم ده Uzur bezoda qildik. Real hit ko'rsatuvdan siz bezoda qo'yamiz. Zo'r TV telekanalidan, ya'ni haftaning hit qo'shig'ini aniqlashda bugun sportchilarga yuzlandik. Ularning ham fikrlari bizga muhim, to'g'rimi? To'g'ri. O'zingiz necha yildan beri faoliyat yuritasiz mana shu kasbda? 20 yildan beri. Sizga eng yaxshi ko'rganingizmi yoki birinchi o'ringa munosib qonanda kim? Lola. Lola. Lola yoqadi. Sizgacha? Menga Shohruxxon. Zo'r TV telekanalidan hozir sizni bezovta qilyapmiz. Necha yildan beri mana shu sport turi bilan shug'ullanib kelasiz? 5 yildan beri. 5 yildan beri. Yaxshi, natijalar qalay? Yaxshimi? Xudoga shukr, yaxshi. Siz uchun eng zo'r san'atkor kim? Yulduz Usmonova. Kliplarni kuzatyapsizmi oxirgi paytda? Kimni kliplari sizga manzur kelyapti? O'sha Shahzodanikida. Ismingiz nima? Mirkomil. Mirkomil. Yo'q, uni qo'ymaysizmi? Kuchingizni ko'rsating, vo. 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 Vay, Gabio, zo'r, yaxshi. Urug'bek Rahmatullayev. Kimga? Ulug'bek. Rahmatullayev. Rahmatullayev. Ulug'bek Rahmatullayev. Qo'shig'ini bilasizmi? Ha? Qo'shig'ini bilasizmi? Qani, keling, birga aytib beramiz. Qirmizi olma shirin bo'lar ekan. Qirmizi olma shirin bo'lar ekan. Yarim oy bir kun to'lin bo'lar ekan. O'zbekiston chempioniman, sport ustasiman, murabbiyman. Ha, ham murabbiysiz. Ham murabbiy. Ham shug'ullanasiz. Ham shug'ullanaman. Yaxshi. Mana murabbiy ekansiz, shogirdlaringiz ko'p-a? Shogirdlaringiz mana hozir sizni tomosha qilishyapti. Ularga kimni qo'shig'ini tavsiya etgan bo'lardingiz? Mavlud Rahmatullayev. Xudoxolik Parizod qo'shig'ini. Qanaqa edi? Eshitganman. Parizodim go'zal malagim, orzudak oppoq tilagim. Parizodim go'zal malagim. Arzuyumdek appaq tilagim Bu alemde özin keregim Köksümde ibina yüregim Şahruh Rebbi Salamu aleyküm Yaşın Vay Sizden bu kısmı kızgatsın mı? Yaşı görürsün mü? İsminiz ne be? Zuhre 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 bu Hasan Yaşı bir gelikte kimin koşuğunu işte yapsın? Ben Yıldız Osmanlı'nın koşuğunu işte ben Hasan da bilmedim Ve Şahruh'andı I am my Shohruh Rep Qaysi qo'shiqlarni aytib berishlarini xohlardingiz? Aytolmayman, xatoni aytdim. Zo'r TV telekanalini kuzatib borasizlarmi? Ha. Hozirda qaysi san'atkorlarimiz sizlar uchun yaxshi ijod qilyapti? Sherali Jo'rayev. Sherali Jo'rayev? Shohruxxon. Shohruh Rep. Salom. Kimga? Rayhonga. Ismingiz nima? Doniyor. Doniyor. Kuchingiz ko'pmi? Qani endi kuchingizni ko'rsating-chi. Vo, kuchingiz ko'p ekan. Doniyor. Qo'shiq eshityapsizmi? Kimni qo'shig'ini? Munisa Rizayeva. Sevgi bu janob Hozir bolalar sizlarga mana bosh hamkorimiz Turon savdo belgisidan bug'doy unini topshiraman. Bilasizmi bu nima? Bug'doy. Unda un mashinadan oling oyingizga yetar somsa qilib beradilar, xo'p? Mana sizga. Mana. Xo'p, mana. Oy somsa qilib bering. Roy Jones, Adham Soliyev, Ozodbek Nazarbekov, Guliya Asalxo'jayeva, Muhriddin Xoliqov, Lola. Bular bittadan ovozga ega bo'lishdi. Jahongir Otajonov, Miyagi, Alisher Fayz, Sherali Jo'rayev, Shahzoda, ikkita ovoz. Sardor Rahimxon, Ummon guruhi, Viya Marakand, Munisa Rizayeva, Rayhona, Yulduz Usmonova, uchta ovoz. Jasur Umirov, to'rtta ovoz. Shohruh, Ulug'bek Rahmatullayev,
6 آواز و ko'rsatuvimizning mutlaq g'olibi Shohruxxon 11 ta ovoz. Haqiqiy hit qo'shig'ini aniqlab oldik real tarzda. Real hit ko'rsatuvi nafaqat O'zbekiston hududida, balki qo'shni davlatlarga ham yo'l olish niyatida. Buning uchun esa bizga murojaat qiling va selfie video yuboring. Qaytgancha taqlid qilishni unutmang. Buni uddalayapsiz. Bizning bosh hamkorlarimiz Hayat va Turon savdo belgisi. Real hitdan uzoqlashmang. Tayyor turing. Keyingi ishtirokchi siz bo'lishingiz mumkin. Real hitda ko'rishguncha. Bu real hit ko'rsatuvi. Siz kimga ovoz berasiz? Bir, men Sadoqxonga. Men Rayhonga. Sadoqxonga ovoz beraman. Sadoqxon, qaysasini foydami? Etmaysizmi? Ha. Foydaman bugun etmi? Foydaman bugun etmi? Takroriy. Chat. Da. Chat yaparım ben. Siz kimga ovoz berasiz? Men Lolaga. Kimga ovoz berasiz? Minsar Zayvaga. Assalomu alaykum aziz tilish tomoshabinlar. Mana bugun Real Hit yana efirda. Bugun Real Hit Anhor Lokomotiv parkida. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat. Shu haftada kimning qo'shig'ini ko'proq tinglamoqchisiz? Men bu haftada eng ko'p tinglaydigan qo'shig'im Bojalarni Jamila qo'shig'ini tinglayapman. Aha. Kuyla berasizmi? Ha, kuyla beraman. Sattor akaning qizi Jamila, menga juda yoqasan Jamila. Rahmat. Turon unlari bilan dasturxoningizni mehr va baraka dar ketmasin.